Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Срочно mana KAMAZ kelgan, Tojikiston ketadi. Xo'sh, вещь дом вещь oladi. Hamma ko'zga ko'ringan narsani, aka-ukalar. Xo'sh, narxi 90 rubldan. Любой narsa mana лестница deysizmi, g'isht deysizmi, traktor kabinkasi deysizmi, ko'zga ko'ringan дом вещь. Mana egasi Muhiddin aka. Assalomu alaykum, Muhiddin aka. Muhiddin aka, xo'sh, narxi nechi so'm? 90 rubldan. 90 rubl bir kilasi jukning. Og'irroq temir pemirlar bo'lsa-chi? Safar ozroq tushiramiz, kelishamiz. Kelishamiz deyapti, kattaroq объём bo'lsa. Traktor deysizmi, kombayn deysizmi, любой narsa juk mana kecha kelib nima qilgan, уже bugunning o'zida 1-2 tonna juk olibdi mana. 3 kun bo'lgan mana. Ko'ryapsizlar, mana bularni ham olib kelgan hozir лестница larda, setkalar, xo'sh, прицеп, mritsep, mashina ham любой narsani ortib ketadi. Keyin quloq solingizlar, aka-ukalar. Moskvaning qaysi territoriyasida bo'lsangiz, o'zida moyda gazeli bor, porteri bor. Mana bu moyda 300 kilo, 400 kilo bo'lsa, mana bu mashinada borib olib keladi bagajlari bilan. Прицеп i ham bor. Mana KAMAZimiz. Xo'sh, прицеп i mana. Aka-ukalar, bizning adresimiz Московский область, Истринский район, деревня Dinkovada. Xo'sh, mana shu ekrandagi nomerga telefon qilasiz. Ham WhatsApp bor. Точка taylasangiz kechqurun oldingizda turadi. Dushanba. Xo'sh, keyin Tojikistonning qayerlariga olib boramiz jukni? Dushanba. Dushanbe, Qo'rg'on, Beshkent, Jiliko'l, Kolxozobod, Esanboy, xo'sh, Qabadyon, Shartuz, Partiz, shu Ishqobod. Ishqobod любой joyga olib borib beradi. Garantiya, aka-ukalar. Xo'sh, mana o'zining uy joyi shu yerda, любой время, kechasi deysizmi, kunduzi deysizmi, любой narsangizni olib ketadi. Кроме divan. Divanlar ham ketadi. Divanlar puchi объём ga ketadi, aka-ukalar. Og'irroq motor, generator bo'lsa, ularni kelishtiradi kilosini. Xo'sh, bu yoqlarga ham nima deydi, растаможка salgana nima bo'layapti. Xo'sh. Shuning uchun, aka-ukalar, mana balon deysizmi, bochka deysizmi, любой narsani olib ketadi. Ko'ryapsiz mana, вещь hammasi mana ortiladi bular. Флаг deysizmi? 3 kun bo'ldi kelgani, 1,5 tonna, 2 tonnami, qancha bo'lsa yuk olibdi уже. Mana. Hammasi ketadi. Kir yuvg'ich mashin deysizmi, araba deysizmi, любой narsa telefon qilasiz, 24 soat telefoni ishlab turibdi akamni. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Malol kelmasa bitta-bittagina like bosib, gruppalaringizga tarqatib qo'yingizlar, aka-ukalar. Mana traktorlar turibdi. O'rtadi ketadi. Yana 3 ta KAMAZimiz keladi. Zinqitib tarqatib qo'yingizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.